Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Davushing Salom boyataga o'xshab ketyapti. Shumbalaga o'xshab. Assalomu alaykum. Yakshanba kuni konkurs bo'lib o'tdi. Ikki inson bolalar musiqa san'at maktabida. Shunda Gran Pri sohibi bo'ldim. Prezident Muxlis vazirlik eshitgan ekan, taklif qilishdi. Ruxsat bersangiz, Komiljon Tanaffus qo'shig'ini kuylab bersam. Marhamat, marhamat. Bu xasta vujudimni mani yuritadi bir yo'l. Sen maga keraksan. Qoyil. Qanaqa baho San'atiga berdingiz qoyil. ustoz sifatida? Juda a'lo darajada. Ozgina ishlaysiz. Bugun shu o'ziga teng, 4-sinfga teng, lekin moshina bo'lsin, prezidentdan sovg'a bugun. Otamrat, rahmat senga. Uyda o'rganganmisan? Janob prezident salgina hayajon bo'ldi, bundan zo'r bo'lar deydi. Jo'rabek, Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Ko'rding qanday yoshlarimiz o'sib kelyapti. Taniysanmi o'zi? Bilaman, Yangi bozor tumanidan. Va Yangi bozordan shu yerga yetib kelibdi, bu albatta mashinada ketish kerak. Katta rahmat, hurmatli.